Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Ko'rish qobiliyatini oshiramiz. Ko'p mutolaa qilishga odatlangan bo'lsangiz, har soatda bir marta ko'zlarni 2 daqiqa mobaynida yumib ularga dam bering. Bu lahzalarda ko'z mushaklari dam olib, ko'rish qobiliyati oshadi. Asab tizimi ham tinchlanadi. Bunga odatlansangiz, tez orada nikohingiz ravshan tortib, ko'zingiz o'tkirlashadi. Har kuni hech bo'lmaganda bir marta ko'zni o'qalang. Ikkala kaftingizni ochib, ko'zlaringiz ustiga qo'ying va 1-2 daqiqa mobaynida ohista uqalang. Natijada ko'zdagi mayda qon tomirlarida qon almashinuvi yaxshilanadi. Ko'z dam oladi. Ko'rish qobiliyati past bo'lishi va ko'zoynak yoki linza taqish vaqti-vaqti bilan undan voz kechmaslikka sabab bo'la olmaydi. Kun davomida hech bo'lmaganda 30 daqiqa bu vositalarni yechib qo'ying. Bu ko'zning ko'rish qobiliyatiga yaxshi ta'sir qiladi. Sababi shifokorlar ko'zoynakning ko'zga foydali yoki foydasiz ekani yuzasidan hali bir to'xtamga kelishmagan. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va izohlar qoldiring. Salomat bo'ling.